Quickstart Traveldan olibsiz ekan, qanaqa nimalari, shart sharoitlari deb. To'g'risi, man o'zim ilk marotaba xarid qilyapman, ilk marotaba o'zimiz ham ketyapmiz. Lekin o'zimni dugoshim Orzush именно shu Quickstart Traveldan borib keldi. Man uni borganini ko'rib, uni aptagi история larini ko'rib, uni aptagi jarayonlarini ko'rib, manda прям borish havas tuyg'usi uyg'ondi. Ko'rib, aptagi atmosfera, aptagi holatlarni ko'rib, manda ham borish ishtiyoqi shakllandi. Uchishimiz прямой, Alloh nasib etsa, Farg'onadan va Farg'onaga yana qaytiladi. Man уже bir oy oldin to'lov qilib, bir oy oldin, даже bir oydan juda ko'proq vaqt oldin to'lov qildim. Именно число larni hisoblagan holatda, bizni tug'ilgan kunlarimiz kuni o'sha yerda bo'lishimizni hisoblagan holatda va ayol kishini tabiiy bo'ladigan unaqa nima desa bo'ladi, endi hamma ayollar tushunadi, mabodo erkaklar ko'rib qolsa deb история mni ochiq oydin.